AQSh Kongressida qonuniy migratsiyani kamaytirish bo'yicha yangi qonun loyihasi muhokamada. Hujjat Amerikada doimiy yashash va ishlash huquqini beradigan Green Card lotereyasini bekor qilishni ham ko'zda tutadi. Navbat mobil salom ruknimizga. Amerika ovozidan mobil salom. Mana shu haftadagi eng qizg'in bahs-munozaralarga sabab bo'layotgan mavzu Amerikadagi qonuniy immigratsiyani cheklash mavzusi bo'lyapti. Respublikachilar kiritgan bu loyihani AQSh prezidenti Donald Trump ham qo'llab-quvvatlamoqda. Biz bu haqda ma'lumot tarqatganimizda ijtimoiy tarmoqlarimizda katta bahs-munozaralar boshlanib ketganini kuzatdik. Ya'ni ayniqsa o'zbekistonliklar Green Card lotereyasi endi nima bo'ladi? Bu yil ham topshirsak bo'ladimi degan kuchli bir bahs-munozarani kuzatyapmiz. Biz hali ungacha yetib bormadik. Bu albatta Green Card'ni muhokama qilish ham loyihaga kiritilgan, Green Card olish talablari o'zgargan, ya'ni til bilganlar, ingliz tilini bilganlar, professional qobiliyatga ega bo'lganlar olib kirilishi nazarda tutilgan va o'zgartirishlar kiritilishi mumkin. Bu hali ko'rilayotgan masala. Green Card lotereyasi bekor bo'lishi yoki bekor bo'lmasligi haqida ham hozir bir narsa deyish qiyin, hali erta. Ijtimoiy tarmoqlarimizda bu haqda albatta xabar berib boramiz. Biz bilan doimiy aloqada bo'ling. Fikrlaringizni kuzatib boryapmiz. Izohlaringizni qoldirishda davom eting. Vashingtondan men Farog'at Ishbekova.